Yo'q. Men ham съёмка qilaman. Kelib menga предупреждение qo'ydi hozir mashinada. Nima qilishim kerak mani ГАИ lar? Yosh bolamni, 3 yosh bolam oldinga o'tirdim, qo'ymayapti. Qidirib kelyapman. Man ism familiya aytasan, o'zing tanishtirmading ham kimligini. Men tanimayman ham seni kimligini. Xizmat guvohnomangni ham ko'rsatgan yo'q menga, to'g'rimi? Haqqim bor meni video qilishga. Nima uchun yarim kecha meni bezovta qilyapsan hozir? Kundan предупреждение kelding. Sen mumkinmi? Предупреждение kelding hozir senga. Hali video registratsiya yozib turibdi. Bo'lim akajon. Nima uchun bunday qilyapti? Ha? Съёмка ni davomini qo'shaverasiz. Ha, qo'shaveramiz, bo'ldi. Bo'lim akajon. Yo'q, bo'lmadi. Yo'q, qo'l qilmay ikkita xolis chaqirasan. Ikkita xolis chaqiring. Chaqir, xolis chaqirasan. Sherik chaqirsa ikkita xolis. Yuruguriz. Если da sen na kunduz yurib bo'ladi, na kechasi yurib bo'ladi. Ya unaqa gapiryapman. Съёмка qilsak bo'lim o'zgarmaydi aka. Съёмка qilaverar, menga nima farqi bor? Предупреждение mana shuncha ГАИ nimaga bo'ladi? Na kechqurun, na kunduz yurib bo'ladi bo'ladi dastim. Ya nima qilishim kerak men? Ya nima qilishim kerak? Aytinglardan. Yozilmasi kerak. Ya yozilmasi kerak emas, nima предупреждение kelasizlar? Nima предупреждение kelasizlar hozir? Qanaqa mashina? Ko'rib o'tiribman. Ketib kelishang mumkinmi hozir? Men shoshib bansiga ketgan bo'lishim mumkin. Jahl qilmang. Ketayotgan Ye? yo'qmi? Ikkita xolis olib kelaylik. Qaydan bilasiz ketib kelasan odam oldiga? Предупреждение qilib. Ya. Kimingizga ishonsangiz ham, san Kimga ishonayman? O'zimga ishonyapman men. Ya nima bu baqirasan sen? Nima baqirasan? Nima baqirasan sen? Sendan kattamanmi? Qoida buzganim yo'q. Sen buzyapsan qoidani. Ya, qoidani sen buzyapsan, men qoida buzganim yo'q. Xolis chaqiring. Ya, Ikkita xolis olib tushib. Jahl qilmang. Hech kim jahl qilmang. O'zi. Ming o'zi jahl qilmang. Ya. Ikkita xolis olib keling. Nima sen hozir men yuraman yorib предупреждение kelyapsan men oldimga. Nima uchun предупреждение kelasan? Предупреждение keldim. Sen kelding предупреждение chovib kel. Men keldimmi? Ha? Endi aka. Ya, uzr, ha, boshqa joyda bo'ladi uzr. To'ppa to'g'ri. Na kunduz, na kechasi yurib bo'ladi, nima? Sizlar dastinglar yashab bo'ladimi, bo'lmaymi o'zi? Qiynalyapsiz. Ha? Yashatmayapman. Ya yashatmayapsizlar. Qiynalyapsiz. Nima qilyapsiz qiynamay? Qiynalyapsiz. Bir xil payt qarasa kamerang yo'q bo'ladi, bir xil qarasa boshqa narsang yo'q bo'ladi. Uchta Kamerangni men senga olib borib berganman, postga tashlab ketgan bilding. Esingdan chiqib ketdimi? Olib bermang aka. Aka Ha? bir muncha. Iltimos qilgansan. Kameram qolib ketdi, olib kelib ber deb. Olib bermang. Aka bir muncha keling. Bo'lmagan narsani gapirmang aka. Bo'lgan narsani gapiryapman men. Iltimos qilmayman aka. Ya iltimos qilding. Siz bilan turib, sizga iltimos. Ya sen ham kimligingni bilib turibdi o'zi. Norozimisiz? Ma'muriy bayonnomada. Noroziman, chaqir. Guvohligingni. Ha, guvoh kelyapti. Guvoh xolis kerak bizga, guvoh kerak emas. Xolis kelyapti. Ha, xolis kelyapti. Ya yurib bo'lmay qoldi ishqim. Na kunduzi, na kechasi yurib bo'ladi. Pasporting. Hozir men odam mindirib kelganim oldinga ko'rdingmi sen? Yo'q, kelganlar yo'q. Ha? Yo'q, yo'q. Предупреждение kelganimni ko'rdingmi menga sen? Tezlashtirmay keling. Shunga ham xolis bo'lasan. O'zim xolis tushundim. Menga предупреждение kelyapti. Sen raqam ayt. A A. A A I.